İslom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti Qoshidagi fan va taraqqiyot tashkilotining olimlari bilan birgalikda biz shu texnologiyaki masalan mis olish texnologiyasida ishlatiladigan Rossiyadan olib kelinadigan qimmatbaho flotariyagin o'rniga u yerda TED universiteti deyiladi. U 2,5 ming dollar turadi. Shu 2,5 ming turadigan dollarga o'rniga boshqa kompozitsion kimyoviy reagent xom ashyolardan, mahalliy xom ashyolardan va chiqindilardan foydalangan holda kimyoviy reagent yaratilgan. Innovatsiya agentligi tomonidan demak bizga aprelda alohida pul ajratilgan bo'ldi 1 milliardga yaqin. Shuni asosida bu yerda hozir texnologik liniyani qurildi. Bu texnologik liniyani hozir birinchi qurganimizda 1000 tonnagacha bir yilda chiqarish mumkin edi. Endi hozir shu bu O'zbekiston Respublikasidagi bu Olmaliq tom metallurgiya rahbarlari shu injenerlari tomonidan iltimos bo'ldiki, buni umuman ko'paytirish kerak, buni ishlab chiqarishdi degandan keyin yana buni rekonstruksiya qilib o'chaverishimiz qildikda, shuni hisobida hozir bir yilda 2,5-3 ming tonna demak flotoreagen chiqarish mumkin bo'lyapti. Endi bizim bu chiqarayotgan flotoreagentimiz asosan O'zbekistondagi xom ashyolardan, chiqindilardan iborat bo'lib, uning narxi 1,5 ming dollarga to'g'ri keladi o'zbek puliga. Rossiyadan sotib olinayotgan TED Venosa degan bu flotoreagent esa 2,5 ming dollar turadi. Shuni hisobiga juda katta O'zbekistonda qolaversa metallurgiyada katta iqtisodiyotga ega bo'lish mumkin. Qozonlik mana bu hozir loyihangizni ko'rdik. Loyiha juda a'lo darajada. Aynan endi bu loyihani hayotga tatbiq qilish darajasi, ya'ni o'sha tarmoq bilan birgalikda ishlar qanday ketyapti? Tarmoq buni qanday qabul qildi? Mana shu bilasizlarmi, 20 yillar davomida flotoreagentda ko'p inshootlar, ko'p ilmiy xodimlar ishlagan edi. Lekin mana biz 3 yil, 4 yildan beri ishlab, Xudoyim bizga omad bergan bo'ldi. Shu flotoreagentni demak, mahalliy xom ashyolardan yaratdik. Endi bu yaratish bilan birgalikda albatta bu Olmaliq tom metallurgiya rahbariyati, qolaversa injenerlari bilan birgalikda kelib, muloqot qilib, ular bilan demak, kerakli dogonlar tuzib, ilmiy ishlarni birgalashib o'tkazib, endi mana ular shunaqa bizga hozir shunaqa vazifa qo'yibdiki, mana zavod qurildi, boshqa bo'ldi, bundan buyog'iga endi ishlar tezroq chiqarib beringlar. Biz masalan Rossiyadan 2,5 ming dollarga olmasdan, bu yerdan 1,5 ming dollarga o'zimizni O'zbekistonimizdan chiqayotgan O'zbekiston flotoreagentini ishlatamiz. Shuning uchun qancha chiqarsanglar ham bizga shu tezroq chiqarib beringlar va yiliga 2,000-3,000 tonna chiqarib bersalaringiz yaxshi bo'ladi. Kelgusida yana ular so'rayaptiki, kelgusida yana 10,000 tonnaga yetkazib beringlar degan demak talablari bor. Chunki hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich AGMKga shunaqa vazifa qo'yibdilarki, demak kelgusida 2005-2006 yillarda 400,000 tonnaga yaqin mis chiqarish kerak ekan. Unga albatta chiqarishda bu jarayonda, flotatsion jarayonda kimyoviy reagent zarurdir. Shuning uchun Xudo xolasa bu kimyo reagentni AGMK bilan birgalikda chiqib, ular ishlatadi. Hozir aka, siz o'zingiz loyihani tatbiq qilishda tarmoqlar ishlar allaqachon boshlangan va tarmoq hozir aynan produktiv sizni mahsulotingiz. Shundoq. Biz masalan ilmiy ish boshlaganimizda, startapni o'zini haligi konkursga qo'ygan vaqtimizdan tortib, biz tarmoq bilan Olmaliq tom metallurgiyani injenerlari bilan birgalikda ishlab kelyapmiz. Integratsiya degani menimcha shu bo'lsa kerak. Aynan, rahmat katta. Endi yana bir savolim bor. Aynan bu mahsulotni ishlab chiqarishda xom ashyolar qanday xom ashyolar ishlatiladi va bizda import xom ashyolar bormi ichi? Hammasi o'zimizdan. Masalan, mana spirt zavodlarida atxodlari, yog' zavodida atxodlari, kimyo zavodlari atxodlari asosida asosan bu narsalar hozir flotoreagen yaralib kelyapti. Ya'ni bu yerda nafaqat mahalliy xom ashyolardan, mahalliy xom ashyolardan tashqari bo'lib, undan tashqari atxod materiallari, chiqindilardan asosan 80% chiqindilardan yaralgan bu chiqindilardan.